Assalomu alaykum, Muslima opa singillarim, kanalimga xush kelibsiz. Bugun sizlarga qisqacha hayotimdan ozgina lahza ko'rsatishga qaror qildim. Ya'ni sizlarim bilan bir narsa kerak edi. Yonimizdagi Food City bozoriga chiqib keldik. Pishiriqlarimga qanaqa mahsulotlar ishlatishimni, qanaqa un, margarinlardan foydalanishimni qisqacha ko'rsatib o'tmoqchiman. Mana uje taksidamiz. Dadamiz kech keladilar, shuning uchun taksida borib kela qoldik. Mana Food City, ya'ni yangi qo'yliq bozoridamiz. Abitdan keyin chiqdik. Soat 3:30larda yo'lga chiqdik, ya'ni mana bozorga yetib keldik. Shukronani sekin aravachaga joylashtirib, ichkariga kiramiz. Bozorimiz yaqinda ochilgan, judayam sharoitlari chiroyli. Sizlarga hozir obzor qilib ko'rsataman. Mana ichkaridamiz. To'rtlar sotiladigan qatoridan yurdim. Hamma do'konda ham, bozorlarda ham shu to'rt sotiladigan qatorda obязательно yuraman, to'rt olsaman, olmasam ham ishim shu bo'lgani uchun juda ham qiziqaman, qanaqa yangiliklar borligini ko'raman, o'rganaman. Juda ham yoqib ketsa, mujozgina bir to'rt sotib olaman, turli sabab bo'lishi shart emas. Mana nollar qatoriga o'tdim. Bir-biridan chiroyli nonlarimiz bor. Mana shu turon unidan ishlatyapman oxirgi paytlarda. Somsalarim, pishiriqlarim, ovqatlarga ham, hamma narsaga juda ham o'xshab ishlayapti. Mana shunaqa to'ltirilgan sutdan foydalanaman. Hamisha shu turidan foydalanaman. Endi ziravorlar qatoriga o'tdim. Va vanilin oldim. Buni birinchi marta olishim, ishlatib albatta effektini sizlar bilan bo'lishaman. Kiloli ekan, ya'ni juda ham yaxshi deb maqtadi do'kon egasi. Ziravorlar ham oldim bundan tashqari, hamda boshqa do'konga o'tib biroz qizga sotib oldim. Mana shunaqasini oldim. Bu ham turetski vanilin va kakao ishlataman. Juda ham yaxshi chiqadi. O'shaning uchun iloji boricha Turkiya mahsulotlarini olishga harakat qilaman. Rossiyskidan ham turkiyaniki juda ham zo'r chiqadi. Mana shunaqa oq qora pechenyelar oldim. Buni sizlarga desert tayyorlab ko'rsataman. Undan chiqib shukronaga o'yinchoq xarid qildim. Ikki xilini tanlasak, shukrona ikkalasini ham olaman deb turib oldi. Zo'rg'a bittasini amallab ko'ndirib, bittasini qaytarib berdik va mana uje qaytyapmiz. Ishlarim bitdi. Shukrona ham charchadi. Sekin tashqariga chiqib oldik. Endi uyga yo'l olamiz. Kamchiliklar bo'lsa uzr so'rayman. Bu hayotiy vlogimdan birinchisi hisoblanadi. Shunchaki sizlar bilan bo'lishgim keldi. Ya'ni sizlarga ham o'zim foydalanadigan mahsulotlarni ko'rsatmoqchi bo'ldim. Mana ko'chamizga ham yetib keldik. Ikkinchidagi yashil darvoza bizning uyimiz. Videolarimni kuzatishda davom eting. Yangidan yangi retseptlar va layfhaklar bilan bo'lishda davom etaman. Yana qiziqarli videolarda ko'rishguncha Allohga omonat bo'ling. Obuna bo'lishni unutmang.